Mana Abdulloh Zufarri Abu Abdurrahman Muslimov degan anaqasi. Chiq abror Abdulloh Zufarga la'natlash haq bo'lsangmish. Haq bo'lsang la'natlash deb musulmonga aytilmaydi. Abu Abdurrahman Muslimov, sizni sizlab gapiray. Ko'zni oching siz. Musulmon odamga kel la'natlashamiz deyilmaydi. Qur'oni Karimda la'natlashish payg'ambar alayhi salatu vasallam o'sha nahravonlik nasroniylar bilan bo'lgan. Nasroniylar bilan la'natlashish. %100 haqiqat ustida la'natlashiladi. Ijtihodiy masalalarda la'natlashilmaydi. Abdulloh Zufar sizga o'xshagan bolalarni aldab sizlardan men unga qaytargan ilmiy raddiyalarimga javobi yo'qligi uchun boshqa pozitsiya bilan sizni lo'x qilyapti. Mana la'natlasha olmayapti-yu, ha? Demak men haqman. La'natlash shart emas. Chiq Abdulloh Zufar, Abror Muxtor Ali bilan ilmiy bahs qilding, bu to'g'riroq bu. Qur'on, sunnat, salafni fahmi bilan gaplashamiz. Mutlaq hamma narsani olib tashlaymiz boshqa. Chiqsin, isbotlab bersin, ishitni haq deganligini isbotlab bersin. Isbotlab bersin. Bahs qilaylik, la'natlashmaymiz Abu Abdurrahmon Muslimov, musulmon odam la'natlashmaydi. U xotin bola chaqalarini qo'yib yuboryapti o'rtaga. Xotin bola chaqalarimni qo'yib, shularga Allohning la'nati bo'lsin deyman deyapti. Bu tabiat ertaga sizni ham sotib ora olishligini bildiradi. Sizni ertaga kunda sotadi bu. Chunki IŞİD'ga da'vat qilib, IŞİD'ga bir qancha odamlarni targ'ib qilib, IŞİD xonavayron bo'lgandan keyin IŞİD'ga ergashganlarni adashgan deb yuribdi hozir, sotdi. Jabhatun Nusraga sotdi ularni. Bular adashgan, takfiriy, bular noto'g'ri odamlar deb yuribdi. Abdulloh Zufarga miyangizni arendaga berib qo'ymang. Abu Abdurrahmon Muslimov do'stim, ukam, birodarim. Sizga nasihatim. Men bahsga tayyorman. Agar haq bo'lgan taqdirimda ham Abdulloh Zufarga Allohning la'nati bo'lsin demayman. Meni sizlardan farqim shunaqa. Men aytamanki, agar xato yo'lda bo'lsa, Allohim unga to'g'rilikni ko'rsat, hidoyatda ne'matlantir deyman. Xatosini kechir deyman. Agar men to'g'ri bo'lsam, qadamimni sobit qil. Noto'g'ri bo'lsam, hidoyat ber, to'g'ri yo'lga chiqar deyman. Shunaqa tabiat, islom tabiati shu. U nima deyapti? Ilmiy bahsga kela olmasligini bilib, meni ilmiy bahsga chaqirig'im butun o'zbek zavon musulmonlar ichida hayqirib turganligi uchun bunga javob bera olmasligini bilib, manevr qilyapti Abu Abdurrahmon Muslimov. Manevr bu, manevr. Qochish. Istisno qilib qochish. Bu nasroniylarning uslubi bu. Nasroniylar aytadi. Iso deydi, boshqa odamlarga o'xshaydimi? Yo, o'xshamaydi. Nimaga? Otasiz tug'ilgan. Demak, Iso Xudo deydi. Voy, payg'ambar ham bo'lishi mumkin. Uchinchi variant bormi? Uchinchi variant bormi? Payg'ambar ham bo'lishi mumkin. Nimaga men Xudo deyishga majburman? Agar haq bo'lsang la'natlashamiz. Uchinchi variant bor. Agar haq bo'lsang bahslashamiz. Bu to'g'riroq. Abu Abdurrahmon Muslimov. Agar hozir bu tushunchani sirkda ayiqqa o'rgatganimda velosiped mindirardim. Sizga menimcha kifoya qiladi bu gap.